hurmatli Rasuljon Bulochimbekning kanali a'zolari va tomoshabinlari. Bugun men sizlarga Uzmobile telefon nomerlariga, raqamlariga bepul SMS yuborishni o'rgataman. Buning uchun internet megabayt kifoya va hech qanday SMSni, hech qanday pulni keragi yo'q. Buning uchun bizga internet orqali jo'natamiz. Buning uchun bizga internet kerak bo'lsa kifoya. Mana uchun buning uchun brauzerni ochamiz. Sizlar telefon Android telefonlarda xohlagan brauzerlar orqali kirib SMS yuborishlar mumkin. Mana. Uzmobile.uz kiramiz. Mana Uzmobile kiryapti, hurmatli do'stlar. Mana tayyor qilib pastda o'zi ko'rsatib qo'yilgan atrafga SMSni Atprat SMS sayti abonati Uzmobile. Buni siz saytda o'zbekchaga o'tkazadigan bo'lsak, saytdan Uzmobile abonentlariga SMS jo'natish deb katta qilib yozib qo'yilgan. Shuni bitta ezamiz. Mana bunday ko'k rangda, shunaqa fonda chiqadi. Ko'proq 99 lik bo'ladi, 99 lik berasizlar bo'ladi mana. Xo'p, endi men telefon raqamini kiritaman bu yerga. 99 lik meniki ham 908-1807. 1807 908-1807. Masalan, salom. Men Rasuljonov Lochimbek. Kapchua var, Kapchupda. Buni kiritamiz raqamlarni. 7PTG2. Upright. Bo'ldi, hurmatli do'stlar, ketdi mana o'zimga SMS kelish kerak. Mana keldi. Keldi, hurmatli do'stlar. Mana internet deb keladi. Salom, men Rasuljon Lochimbek, mana IP manzil ko'rinib turadi. Bu IP manzil orqali bemalol kim SMS jo'natgan tekshirib olishingiz mumkin. Uzmobile ofisiga borib, bemalol kim jo'natgan SMSni aniqlab olishingiz mumkin. Bu faqat internet manzildan ketadi. Hurmatli do'stlar, kanalimga a'zo bo'ling, ya'ni podpischik, like bosing. Iltimos sizdan, sizni so'rab qolaman. Rahmat katta, e'tiboringiz uchun rahmat.